Bugun sizlar bilan Damas avtomobili 0 dan 100 gacha necha sekundda chiqar ekan? Qani? 1 2 3, tayyormisan? Qani? Bu benzinli avtomobilimiz. 80 benzinida, 12 ballonda stok holatda turibdi avtomobilimiz. Qani? Qani nechaga, necha sekundda chiqar ekan, ha? Qani, sekund ko'rsatib qo'yamiz. Telefonga xafa bo'lmaysizlar, telefon ishxonaniki. Qani, o. O, Damas aka, men o'ylagandan ham yaxshi-yu. O, 100 ga qachon chiqar ekan? Qani? Ö, 100. Qani, qancha qoldi 100 ga? O, ana 100. Qani, pauza qil. Rob rosa necha sekund? 43 sekund. Damas avtomobildan ya injektor bo'lsa, 0 dan 100 gacha necha sekundda chiqqan bo'lsa, kommentariya yozib ketinglar. Jonlar sog' bo'lsin, yuzlarni tabassum tark etmasin.